Futbolda oldindan natijalarni bilishning iloji yo'q. Ayniqsa teng kuchli raqiblar maydonga tushsa, har narsa bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum. Futbolning ajralmas va jozibador qirrasi bu. Kambeklar. Katta hisobda yutkaza turib g'alaba qozonib ketgan jamoalar ham bor. Outsider jamoalar grand jamoalarni qay tarzda yirtishlayotgani ko'p bor guvoh bo'lganmiz. Aslida ham aynan shu qirralar uchun futbol muxlisi bo'lgandirmiz. Futbolni suv qilib ichib yuborgan statistiklar ham bor. Ular aynan o'yin oldidan shu o'yinni borib ko'rib kelganda gapiradi. Agar bu so'zlar rost bo'lsa, ulardan zo'ri yo'q. Ayniqsa 8 oyoq Paul desa kulgim keladi. Siz meni tushundingiz. Agar rostdan ham chuqur tahlil qilinsa, qay jamoa yutishini taxmin qilish va bu to'g'ri chiqishi ham mumkin, albatta. Mayli 90 daqiqalik futbol bahsi natijalarini bashorat qilish mumkindir. Bu borada har kim o'z qarashlariga ega. Fikrlaringizni kommentariyada kutamiz. Transferlarni ham bashorat qilish mumkinmi? Siz nima deysiz? Men hozir bashorat qilmoqchi emasman, shunchaki ba'zi analizlarni sizga taqdim qilmoqchiman. Gap Real Madrid transferlar haqida. Bu shunchaki tasodifmi yoki hamma narsa oldindan chizib qo'yilganmi? Biz bu ishlarni bajaruvchisimi? Demak, analizni ko'rib chiqsak, o'xshashliklarga qarang. Fikrlarimizni Real Madridning 7-raqam afsonalar bo'yicha davom ettiramiz. Bizda reklama, bu ham o'tib ketadi. Siz futbolni yaxshi tushunasiz. Siz kim g'olib bo'lishini oldindan bilasiz. Unda sizga OneXBet'ni tavsiya qilamiz. Kommentariyada omad silkasi orqali ro'yxatdan o'ting va birinchi depozit bilan teng miqdorda bonuslarga ega bo'ling. Omadlilarga kulib boqadi. Demak, boshladik. Juanito, Raul, Ronaldo. Bu uchala futbol yulduzlari o'z vaqtida Realning asosiy figuralari bo'lgan. Men hozir bu futbolchilar bo'yicha batafsil gapirib o'tish niyatim yo'q. Shunchaki ularni o'zaro bog'lab turadigan raqamlar bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Bu shunchaki o'xshashlikmi yoki bu mo'jizami? Demak, fikrlaringizni kommentariyada kutamiz. Demak, boshladik. Bularni birinchi bog'lab turadigan asosiy narsa ularning futbolka raqamlari. 7-raqam. Har uchala futbolchi 7-raqamda Real Madrid safida to'p surgan. Keyin ularning tug'ilgan kuni 10-noyabr kuni 1954-yilda Juanito tug'ilgan, Raul 27-oy 1977-yilda tug'ilgan. Cristiano Ronaldo 5-fevral 85-yilda tug'ilgan. Demak, tug'ilgan qismini tushundik. Agar futbolchilar 2020-yilda necha yoshda bo'ladi? Aynan bugungi kunda futbolchilar necha yoshda bo'lardi? 66 yosh. Juanito 66 yoshda bo'lardi agar tirik bo'lganda. Juanito 1992-yil 37 yoshida vafot etgan, afsuski. Raul 43 yoshda. Cristiano Ronaldo 35 yoshda. Bu joyni ham tushundingiz. 2020-yilda aynan bugungi kunda futbolchilarning yoshlari. Endi farqi degan joyga yozamiz. Raul Juanitodan 23 yoshga kichik. Ronaldo Rauldan 8 yoshga kichik. Bu qismini ham tushundik. Endi Realdan ketgan yili, aynan shu futbolchilarni Realni tark etgan yillarni yozamiz. Juanito 1987-yil Realni tark etgan. Raul 2010-yilda Realni tark etgan. Cristiano Ronaldo 2018-yilda. Buni hamma yaxshi biladi. Demak, bu yerdan ham farqini yozamiz. Aynan Juanito 1987-yilda Realni tark etgandan keyin aynan 23 yil o'tib Raul Realni tark etdi. Cristiano Ronaldo Raul 2010da Realni tark etgandan keyin 2018-yil, ya'ni 8 yildan keyin Realni tark etdi. Ko'rdingizlarmi o'xshashlikni? Buni boshqacha rangga bo'yab qo'yamiz. Mana. Bu o'xshashlik. Tasodifmi yoki shunchaki? Keling davom etamiz. Futbolchilar Realni tark etgan paytda necha yoshda bo'lgan? Juanito 33 yoshda, Raul 33 yoshda, Cristiano Ronaldo 33 yoshda. Mana sizga o'xshashlik. Har uchala futbolchi Realni tark etganda 33 yoshda bo'lgan. Realga futbolchilarni transfer qilingan yillariga e'tibor beramiz. Demak, 1977-yilda Juanito Realga kelib qo'shilgan, 10 yil o'ynagan. Raul 1994-yil. Ya'ni bu yerda Raul 1992-yilda yoshlar
ya'ni o'rinbosarlar tarkibiga kelib qo'shilgan, uni inobatga olmadik. Aynan kattalar klub safida 1994-yildan buyon o'ynab kelayotgan ekan. Demak, Cristiano Ronaldo 2009-yilda o'sha katta olamshumul transfer amalga oshirildi. Demak, bu yerdan ham farqni yozamiz. Juanito 1977-yil transferdan 17 yil o'tib, Raul 1994-yilda Realga o'tgan. Demak, undan 15 yil o'tgandan keyin 94-yilda 15 yil o'tib Cristiano Ronaldo Realga kelib qo'shilgan. Demak, bu shunchaki tasodifmi yoki bu statistika mo'jizami? Demak, keling, mana shu statistikadan foydalanib, videoning eng qiziqarli qismiga keldik. Mana shu statistikadan foydalanib, keyingi Realning 7-rakam egasi kim ekanligini taxmin qilib ko'raylik. Bu bashorat emas, shunchaki mana shu statistikadan foydalanib taxmin qilib ko'ramiz. Demak, keling. Albatta u Real Madrid futbolchisi bo'ladi, albatta 7-raqamni egasi bo'ladi. Endi 17 yildan keyin Raul kelgan bo'lsa, Rauldan 15 yildan keyin Cristiano kelgan bo'lsa, demak oradagi farq 2 yil. Demak, Ronaldodan kelganidan 13 yildan keyin kimdir keladi. Bu bo'lsa 2022-yilga mo'ljallangan bo'ladi. Demak, 2022-yilda navbatdagi 7-raqam egasi Realda paydo bo'ladi. Demak, hozirgi tarkib ichida bu futbolchi yo'q. Albatta, u futbolchi Realga kelgandan keyin 33 yil o'ynab beradi. Bu degani u 2031-yilgacha o'ynaydi degani. Endi farqi degan joyga 13 ni yozamiz. Mana bu farqini bu joyga yozamiz. Mana o'xshashlik bo'lish uchun. Demak, o'xshashlik bu. Endi keling, bu yerda futbolchi 2020-yilda, ya'ni bugun necha yoshda o'sha 7-raqam egasi. Demak, u Ronaldodan 13 yoshga kichik, ya'ni 35 yoshdan 13 yoshni ayirib tashlasak 22 yosh. U futbolchi 22 yoshda. U futbolchi 22 yoshda bo'lsa, hozir u 1998-yilda tug'ilgan bo'ladi. Demak, 1998-yilda tug'ilgan futbolchi Realga transfer qilinadi va u 7-raqamni oladi. Demak, keling, o'sha futbolchini tug'ilgan kunini ham topamiz. Qanaqa qilib deysizmi? Uni ham yo'li bor. Demak, Cristiano Ronaldoning tug'ilgan oyi va tug'ilgan yilini qo'shadigan bo'lsak, 1987 raqami paydo bo'ladi. Buni ham sariqqa bo'yab qo'yamiz. 1987 aynan Juanitoning Realdan ketgan yili 1987-yil. Moslikni ko'rdingizmi? Endi Raulni Realdan ketgan yil 2010-yil, demak bu joyni 2010 ga to'g'rilash kerak. Buning uchun bu joyga 12 yozamiz. Demak, bu 2010 bo'ladi. Mana o'xshashlik. Demak, men biladigan dekabr oyida tug'ilgan 1998-yildagi futbolchi bu 20-sanada tug'ilgan. Uning ismi, diqqat qiling, uning ismi Mbappe. Ha do'stlar, uning ismi Mbappe. Bu statistika, bu analitika, bu faqat mening shaxsiy fikrim. Siz bunga qo'shilasizmi yoki yo'qmi? Bu o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Har bir fikringiz men uchun juda qiziq, boshqalar uchun ham qiziq bo'lsa kerak. Demak, diqqat qiling. Bu o'xshashliklar shunchaki tasodifmi yoki mo'jizami? Siz nima deb o'ylaysiz? Fikrlaringizni kommentariyada kutamiz. Mana shu videoni boshqalarga ham ulashing. Ular ham o'z fikrlarini bildirsin. Bizga juda qiziq. Doimgidek aytar gapim. Joningiz sog' bo'lsin. Hala Madrid, Olg'a Madrid.